shahruxon tumani yuzlar mahalla fuqarolar yig'inida 847 ta xonadon mavjud va ularning 678 tasi yetmish issiqxonachilik yo'nalishiga ixtisoslashgan va bu issiqxonalarda bir mahalla bir mahsulot tamoyili asosida pomidor bulg'or qalampiri hamda bodring mahsulotlari yetishtirilib ichki va tashqi bozorlarni ta'minlamoqda 678 yuz xonadondagi xonalar jami sakson butun o'nda ikki gektar ekin maydonini tashkil etadi ularda yiliga 850 yuz ming tonna pomidor 200 tonna bulg'or qalampiri 250 tonna bodring yetishtiriladi ya'ni bir yilda ushbu mahallaning o'zidan 1300 tonna qishloq xo'jaligi mahsulotlari yig'ishtirib olinadi bu eng avvalo bozorlar to'kinligini ta'minlash qolaversa aholini daromad manbaiga ega qilishning muhim omilidir xususan rahimjon onarov ushbu mahallaning eng keksa va tajribali tomilkorlarda xonadonidagi qari <mulkyolara> bir qarich yerni ham bekor qo'ymaydi eng bozor suydi eksportbop pomidor va bodning navlarini ekadi bu issiqxonadan yiliga uch marta hosil olamiz birinchi hosili ko'chatdi uni odamlarga tarqatdik ko'chatdan ham qirq million daromad qilamiz bu yil rnel navi ekilgan har tupa endi bir to'rt kilocha beradi hosil undan keyin daromad qilamiz pomidorni yig'ishtirgandan keyin badring ekamiz hammasini hisoblaganda bir yilda bir yuz o'ttiz million daromad bo'ladi bilasiz qishloq xo'jaligida hosildorlik eng avvalo yaxshi urug'lik va ishonchli ko'chatga bog'liq bu borada yuzlar mahallasi mirishkorlarning omadi chopgan sababi hududning lider tadbirkori 35 sotixlik ekin maydonida pomidor bulg'or qalampiri hamda bodring ko'chatlarini ko'paytirib xonadonlarga yetkazib beradi yaxlit tizim joriy etilgan deish mumkin ko'chatlarimizni noyabr oyidan tayyorlaymiz yanvar oyida 20 lariga yerga ekishga tayyor bo'ladi birinchi etaplarimiz ikkinchi etaplarimizni dekabrni o'n o'n beshlaridan chachamiz ularimiz fevralni besh o'nlariga tayyor bo'ladi yiliga yuz ellik mingta shunaqa ko'chat tayyorlab beramiz odamlarga bizni mahalla asosan pomidor badring bolgari ekadi shuning uchun shularni yetishtirib beramiz ularga bizni ko'chatlar ishonchli yuz foiz tutadi ham tan narxi arzonroq bo'ladi bundan tashqari aholi tomonidan yetishtirilayotgan mahsulotlarning bozoriga yordamlashish maqsadida logistika xizmatlari ham yo'lga qo'yilgan endilikda hudud aholisi hosil ko'tarar paytida xaridor izlab o'tirmaydi uydan chiqmagan holda xorijga eksport qilaveradi sharxongazlgistimas'uliyati cheklangan jamiyatimiz ikki ming o'n to'qqizinchi yili tashkil topgan shundan beri o'zimizda yetishtirilgan qishloq xo'jaligi mahsulotlarini rossiya qozog'iston qirg'iziston mongoliya davlatlariga yetkazib berish bilan shug'ullanamiz oyiga 400 tonna mahsulotni eksport qilishga imkoniyatimiz bor shuning uchun gumbaz nayman yuzlar mahalla fuqarolar yig'ini dehqonlarning mahsulotlarini chet elga eksport qilishga yordam beryapmiz ularga afzallik taraflari dehqonchilik mahsulotlarini tashqi bozorlarda ikki barobar sotishi imkoniyati bo'ladi mahallaning mana shunday ixtisoslashuvi natijasida aholi turmush farovonligi ortyapti bozorlar to'kinligi ta'minlanyapti qolaversa eksport salohiyati ham yuksalmoqda